Man hozir bitta savol beraman, faqat to'g'risini aytasan. Hay. Yolg'on gapirmasdan. Hay. Unashtirilgan qizingiz boshqa bo'lsa, bo'lajak xotiningiz boshqa bo'lsa, unga uylanib, lekin man bilan ham gaplashib yuraverarmidingiz? Yo'q. Demak, shunda man hozir kerak emasman, to'g'rimi? Voy Daniyor, unaqa desam, unaqa deb yuraysan. Yo, man sizga hozir kerak emasmanmi shunda? Kerakda. Siz meni yaxshi ko'rmaysizmi? Yaxshi ko'raman. Tushunarli. Devona. Tushunarli, tushunarli. Mayli. Bu Yo, kerak emasmanmi man sizga? Kerak, kerak. Yaxshi ko'rmaysizmi man? Yaxshi ko'raman. Gaplasharmidingiz? Gaplashardim. Demak, hozir man bilan unashtirilib, boshqa qiz bilan ham gaplashib. Yo'q, hozir man bilan gaplashib, boshqa qiz bilan ham gaplashib yuribsiz-a? Yo'q. Hozir unaqa desam, men yaxshi ko'rmaysiz deding-ku. Tavba. Bo'pay, balkon derazasidan qarab ozroq siqilib kelay. Ummonni qo'shiqlaridan yo'qmi? Mayli quyosh otmasa otmasin, tun botmasa botmasin, seni bugun ko'rmasam bo'lmas.